Siz bergan mehrni bermadi hech kim. Dard kelsa yonimda qolmadi hech kim. Baxtimdan quvonib kulmadi hech kim. Siz borsiz yuragim topadi huzur. Opajonim meni boringizga shukr. Assalomu alaykum yaxshilardan-da yaxshi insonlarim. Yangi kun muborak. Ochiq osmon ostidagi jannat makon yurtimizda shukronalik kunlarni nisholayotgan barchani muborak etamiz. Sizlar bilan dil izhorim loyihasi ijodkorlari xizmatingizda va men boshlovchi Madinaxon yana bir qadrdon insonimizni xursand qilish uchun tayyorman. Bizda hayajonli daqiqalar. Qani ketdik. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanida istiqomat qiluvchi Dilnozaxon opamiz bilan bog'landimmi? Xayrli kunlar bo'lsin opajonim, yaxshimisiz? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, nimalar? Sizni bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan 49 yoshingiz ummatlik baxti bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Rahmat sizga ham. Ayni damda sizni dil izhorim loyihasi tug'ilgan kun tabriklaridan bezovta qilyapmiz. Boshlovchi Madinaxon bo'laman. Opajonim, bugun bizning loyihamizga yaqinlaringiz orasidan tabrik xatlari kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Kim yuborgan bo'lishi mumkin? Albatta farzandlarim. Yana yaqinlaringiz orasidan taxmin qilib ko'ra olasizmi? Kim bo'lishi mumkin? Degani, Yana taxminingiz bormi? o'g'limmi? Yo'q, biroz adashyapsiz. Hamkasblarim, ishchilarim. Biroz yaqinlashdingiz. Yana taxmin qilib ko'ra olasizmi? Sinfdoshim. Sizni jonlaridan ortiq yaxshi ko'rguvchi, dunyolarga alishmas, mehribon, qadrdon singlingiz Rossiyadagi Sevaraxon opamiz nomidan kelibdi. Ana, aytdim. Va ular bilan birgalikda qadrdonlaringiz Maynaxon opa, Mahfuzaxon opalar ham sizni tabriklab o'tyaptilar. Rahmat, yashasin. Rahmat sizga ham. Opajonim, ijozat bersangiz birozgina vaqtingizni olsam-da, ulardan kelgan tabriklarni o'qib eshittirsam maylimi? Bemalol. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum, biz uchun qadrli va qadrdon bo'lgan mehribonimiz. Eng go'zal hamda shirin so'z bo'lgan mehribon opajonimiz. Sizni bugungi shukronalik kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Yana bir bora bahoringizni qarshi olyapsiz. Yuz bahoringizda ham mana shunaqa go'zal va chiroyli bo'lib yuring. Sizga dunyodagi barcha yaxshi tilaklarimizni tilab qolamiz. Allohimdan nimani so'rayotgani bo'lsangiz, barchasi ijobat bo'lsin. Bunday quvonchli kunlarni ko'pini ko'rib yuring. Barcha yaqin insonlaringiz baxtiga, qolaversa bizning baxtimizga sog' salomat bo'lib yuring. Yorug' kunlaringiz yanada ko'payib, chiroyli davralarda bosh bo'lib yuring. Sizga tuganmas, bitmas baxt, mana shu baxtdan eng chiroyli ulkan tilla taxtlarni tilaymiz. Mustahkam sog'lik, uzoq umr hamisha hamrohingiz bo'lsin. Yuzlaringiz doimo quvonchdan porlasin. Martabangiz bundan-da ulug' bo'lsin. Bu hayotda shunday baxtli inson bo'lingki, baxtdan qochib omadga qoqiling. Dunyo turguncha baxtimizga hamisha sog' salomat bo'lib, bunday yoshlarni ko'pini ko'rib, farzandlaringiz rohatini ko'rib yurishlik nasib qilsin. Duolarga ochib kaftlarni, sizga tilab tillo taxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni, bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz. Halol daromadlar tutsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qilib o'zingiz. Eng yaxshi tilaklar siz uchun bo'lsin. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin.
Yaratgan Allohim har doim qo'llab, yomondan yiroqlab, yaxshiga yo'llab, yaqinlari baxtiga sho'x shodon o'ynab, har lahza hayotda omadingiz kulsin. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin deya ajoyib bo'lgan o'zlarini, dilizxularning va she'riy maktublarini aynan siz uchun yo'llab o'tibdilar. Opajonim, sizni ham mehribon qadrdonlaringizga tilaklaringiz bo'lsa yo'llab qolishingiz mumkin. Biroz soniyalardan so'ng ular bizni tinglaydilar. Rahmat, kattakon rahmat. Sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin ilohim. Ilohim. Farzandlarni orzu havasini ko'rishsin. Amin. Mana shunday mehrli, muhabbatli rishtangizga hech qachon ko'zlar tegmasin. Hamisha har dam barcha yaqinlaringiz baxtiga sog' salomat bo'lib, bugungi tug'ilgan kunlarni a'lo kayfiyatda o'tkazib olinglar deya qo'ng'irog'imizni yakunlaymiz. Rahmat, katta rahmat sizga. Rahmat, Yo'llarga. sog' bo'ling, salomat bo'ling opajon. Keldik yaqinlar bugun, tavallud kuningiz muborak. Aytib tilaklar bugun, tavallud kuningiz muborak. Yaxshiliklar nasib qilsin siz uchun, Alloh uzoq umr bersin siz uchun. Baxtimizga omon bo'ling biz uchun, tavallud kuningiz muborak. Baxtimizga omon bo'ling biz uchun, tavallud kuningiz muborak. Muborak, muborak, tavallud kuningiz muborak. Muborak, muborak, tavallud kuningiz muborak. Bugün didorga bir bahona, sof ko'ngillarga to'ldi bu koshona. Shukrona kun bugun bo'lsin shohona, tavallud kuningiz muborak. Shukrona kun bugun bo'lsin shohona.